Jasur aka, katta muvaffaqiyatli odamlarning orqasida ayoli turadi deyishadi. Siz shu fikrga qo'shilasiz? 100% qo'shilaman. Sababi erkak kishini xotirjamligi bu yarim uspeh deydi, ya'ni yarim omadi. Nimaga deganda erkak kishi ertalab ishga chiqib ketgandan keyin shu borgan ishida qanaqa yoqda qovuriladi, uni o'zi biladi. Shu holatda erkak kishi avvalambor uyidan xotirjam bo'lishi kerak. Shu uyini ish davomida eslamaslik kerak. Uyida hammasi joyida. U asosiysi. Ikkinchisi bitavoy muammolar bo'ladi oilada. Bu narsani ayol kishi aqlli bo'lsa, kun davomida erkak kishiga yetkazmasdan jim kutib turib sabr qilishni bilish kerak. Uyga kelganda ham holatga qarab, qanaqa holatda kelyapti, charchab kelgan o'shaqa ovqatini beradi, tinchlantirib. Keyin bitta gapim bor edi, sekin tushuntirsa, bu zo'r qiladi. Ko'p oilalarni eshitganman, erkaklar zalbax bo'lishadi, bo'lmasa uspeshni, ko'p narsaga erishgan erkaklar xalaqit qilayotgan narsasini aytadi, ya'ni oilam tinch emas. Bu ishni yuqtirmaydi odamga, kallasiga hech narsa sig'maydi, rivojlanish tenglik bo'lmaydi. Qolib ketadi erkak kishi. Qolib ketganda kimga foyda, kimga zarar? Oilaga zarar, oila byudjetiga zarar.